Shtatimizdagi бытовой texnikalarni hamyonbop narxda zo'r modellardan olib kelib qo'yganmiz. Hamma texnikalarimiz bor. Hozir bitta shunaqa yaxshi kerakli texnikamizni обзор qilib ketamiz. Zifler brendidan shunaqa 8 kilolik паровой стирка li bo'lgan avtomat kir yuvish mashinamizni shunaqa qop-qora, тёмный qora ko'rinishda bo'ladi. Oldidan ham shunaqa тонировка li, ikki qavatli bo'ladi. Avtomat kir mashinamizda 8 kiloli bo'ladi. Shunaqa programmalari ko'p. O'zida паровой стирка si ham qo'shilgan bo'ladi. Антиаллергический funksiyasigacha bor. Tok yeyishlari A klassda bo'ladi. Juda ham tokingizni kam yeydi, kam tokda ishlay oladi. Motorlari инверторный motor bo'ladi. Hozirgi paytdagi eng экономный motor и motorini o'ziga 10 yil kafolati bor, o'ziga 3 yil. Shunaqa katta tablolari qo'yilgan, hamma funksiyalari ko'rinib turadi. 1200 оборот отжим da kiyimlaringizni siqib bera oladi bemalol. Barabanlarni ham ko'rishingiz mumkin. Shunaqa ichlari алмазный diamond bo'ladi. Kiyimlaringizni катушка qilib tashlamaydi. Eshiklari ham ikki qavatli, shunaqa qop-qora ko'rinishda bo'ladi. Hozirgi paytdagi eng ходовой avtomat kir yuvish mashinamizni ko'p joylarda 230, 240 dollar sotishyapti. Sizlarga buni hamyonbop narxda 215 dollardan beramiz. Shunaqa zo'r narxdagi yaxshi texnikalarni o'tkazolmaslik uchun bizga obuna bo'lib, tanishlarga jo'natib qo'yinglar.